Aka, bir telefon telefon qilsam bo'ladimi? Mayli. Rahmat. Allo. Allo. Alo, qayerdasiz? Bunaqa payt qayerda bo'lishim mumkin? Uyda uxlayapman. Telefonim sizda qolib ketibdi. Manga sportsmenman dedingiz-u. Yugurish bo'yicha jahon chempionligingiz bilmovdim lekin. Menga telefonim kerak. Voy bo, uyimga kelasizmi? Lokatsiya tashlab beraman. Telefonim sizda-yu, menga qayerdan lokatsiya tashlab berasiz? Ha bo'pti, unda taksiga o'tiringda, telefonni bersangiz o'zim lokatsiyani tushuntirib yuboraman. Xo'p. Mana aka, rahmat. Rahmat aka. Shibla, podyezdimgacha chiqmoqchimi? O'g'il bola bo'lib turib, man qo'rqib ketyapman. Keling. Telefonim. Ha, beraman shu telefoningizni, ichkariga kiring. Podyezdda turmaysiz-u. Yo, qo'rqyapsizmi? Lift ishlamayotgandi. Yo, qanaqa buncha tez chiqdingiz? Qancha hansiraganingizdan ko'rinib turibdi uchib chiqqaningiz. Telefonimni bering. Voy, o, mana telefoningiz. Shunaqa ketaverasizmi? Ha, zo'r ekan. Ha, yo'q, pulingizni olib qo'yavering. Просто charchagandirsiz, ichkariga kirib suv ichib oling. Mayli, faqat suv ichgani kiraman. Man ham hech nima xohlamayman. Просто hansirab turibsiz-u. Nima dedingiz? Ha, yo'q, man demoqchi edimki, siz o'ylagandek shilta bolalardan emasman. Lekin ozgina terlagandim. Maylimi, cho'milib chiqsam? Вот это поворот! Да, можно, chaptiga eshik. Она сумасшедшая, Endi rostdan qo'rqib ketyapman, bola. танцует до утра, поет ша-ла-ла-ла-ла.